Xabarlardan yana biri shuki, yurtimizda tez kunlarda mutlaqo yangicha usul koronavirusdan sog'aygan insonlarning qon zardobini xastaligi og'ir kechayotgan bemorlarga quyish amaliyoti joriy etish boshlanadi. Bu esa bemorlarning tezroq sog'ayishiga, oyoqqa turishiga yordam berishi ilmiy isbotlangan. Bunda COVID-19 infeksiyasiga chalingan bemorlar qon zardobida virusga qarshi immun tanachalari paydo bo'lib, ular virusning o'limiga olib keladi. Bemorlarga zardob qo'yilganda turli asoratlar yuzaga kelmasligi uchun COVID-19 infeksiyasi tuzalgan insonlardan zardob olishdan oldin bir nechta infeksiyalarga tekshiriladi, tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi. Qo'shimcha infeksiya va kasalligi bo'lmagan insonlar zardobining kichik bir qismi olinadi xolos. Bu miqdor donor uchun hech qanday salbiy asoratlarni namoyon qilmaydi. Bu ilmiy jihatdan isbotlangan. So'ngra yig'ib olingan zardob yana qo'shimcha ishlov berish jarayonlaridan o'tkazilgandan so'ng kasallik og'ir kechayotgan bemorlar roziligi va shifokor ko'rsatmalari hamda maxsus tartiblarga qat'iy rioya qilgan holda qo'llaniladi. Mumkin. Eng muhimi, COVID-19 infeksiyasidan tuzalgan insonlarning qon zardobi, kasallik og'ir kechayotgan yoki uzoq davom etayotgan bemorlarimizga virusni tezroq va osonroq yengish uchun qo'shimcha kurashish manbai bo'lib xizmat qiladi. Bu mudhish voqealarga tezroq barham berishning yagona yo'li esa uyda qolib, infeksiya tashuvchi bo'lishdan saqlanishdir. Uyda tunni kun o'tirgach, tabiiyki, taom iste'moliga bo'lgan ehtiyoj ham ortadi. Ko'pchilik uchun o'zini o'zi izolyatsiya qilish rejimi harakatchanlikning sayishi va iste'mol qilinadigan kunlik kaloriya miqdorining ko'payishiga sabab bo'ladi. Uyda qolganimizdan keyin o'z-o'zidan harakat ham kamayadi. Balki sport bilan shug'ullanarmiz yoki umuman mashq qilmasmiz. Ammo xohlaymizmi yo'qmi ko'p ovqatlanamiz. Albatta, bunday vaziyatda vaznni normal ushlab turish juda qiyin. Kimdir semirishga moyil bo'ladi, yana kimlardadir bu unchalik vahima uyg'otmaydi. Xo'sh, bunday vaziyatda nima qilish kerak? Xoh bu karantin, xoh shunchaki uyda qolish bilan bog'liq vaziyat bo'lsin. Sizningcha karantindan keyingi odatiy hayotga ortiqcha vaznsiz qaytish uchun nimalar iste'mol qilish kerak? Avvalo, taomnomangiz uglevod bilan to'yingan mahsulotlarga boy bo'lsin. Bunday paytda gazlangan salqin ichimliklar va qadoqlangan sharbatlarni ichishdan tiyilganingiz ma'qul. Uning o'rniga uy sharoitida tayyorlangan tabiiy sharbatlar va ko'proq suv iste'mol qilishingiz tavsiya qilinadi. Bundan tashqari, ovqatlanish ratsioningizda ko'proq tabiiy sut va sut mahsulotlari, ko'katlardan tayyorlangan salatlar, pishloq, zaytun, meva va sabzavotlar, qora shokolad kabi uglevodga to'la mahsulotlar bo'lgani ma'qul. Karantin davrida tez tayyor bo'luvchi fast food mahsulotlarini iste'mol qilmaganingiz maqsadga muvofiq. Yodda tuting, semirib ketaman deb uglevodlardan voz kechib ham bo'lmaydi. Sog'lom odamning ovqatlanish ratsioni qariyb 45-60% uglevod bilan ta'minlangan bo'lishi lozim. Uglevod yetishmovchiligi inson sog'lig'iga jiddiy zarar yetkazishi ham mumkin. Sabzavotlar, siz karantin sharoitida bo'lsangiz ham, bo'lmasangiz ham organizmingiz uchun juda zarur mahsulotlar tarkibiga kiradi. Sabzavotlardan tayyorlangan salatlar bu davrda sizga ancha ko'makchi hisoblanadi. Kam harakatlilik davrida yog'siz mol go'shti, paranda go'shti, baliq va dukkakli mahsulotlarni iste'mol qilish ham immunitetning mustahkamlanishiga hissa qo'shadi. Eng muhimi, ortiqcha vazndan saqlaydi. O'z-o'zini izolyatsiya qilish davrida baliq go'shti, avokado, yong'oq kabi mahsulotlar ham tanangiz uchun juda zarurdir. Uyda qoling, to'g'ri ovqatlaning va sport bilan shug'ullanishni unutmang.